Alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bugun mana Qo'qon bozoridamiz. Bitta yangilik sizlarga, Tikochamiz bor. 2004-yil. Benzinga yuradi. Mana motorni ichlari, holatlari juda go'zal, chiroyli turibdi. E mana yonboshdan holatlari ham, balonlari. 2004 ekan mana. 2004 dan to'xtagan bu mashinalar. Oxirgisi ekan mana, 2004. Balonlari yaxshi holatda. Полик чехол lari нормально. Magnitofoni bor ekan. Qayerda mashinasi edi bu? Beshariqda mashinasi. 2000 dollardan tushib berishar ekan. Variantga ham chiqaradi. Qancha puli borga? 500 dan kam. 500 puli borga mana variantga ham chiqarar ekan. Variantga so'raganlar mana bemalol telefon qilaverasizlar. Hozir telefon raqamlarini ham aytib yuboraman. Telefon raqamingizni aytib yuboring. Hop. 692 285 ta. 91lik. Mana shu telefon nomerlariga murojaat qilaverasizlar. Shoshilinglar, variantga mashinalar tezda sotilib ketib qoladi. Variantga chiqadiganlar. Yurishlari zo'r. Hech qanaqangi kamchiligi yo'q ekan. Layk bosish, подписка qilish eslaringdan chiqmasin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.